Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar. Kanalda yangilik o'rtalig'i obuna bo'lamiz. Yangiliklar biz sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Hozir kombinzonlarda yangiliklar chiqqan. Eshikni yopib qo'ymasam. Hozir. Sexni o'zidamiz o'rtoqlar. Kim zakaz bermoqchi, zakaz bera olasizlar. Mana shu telefon nomer, bag'da Telegram guruhimiz bor. Bemalol o'tib obuna bo'linglar. Optim narxda sizlarga qilib beramiz. Sexni o'zidan. İnşallah 12 ta viloyatga dastavka bor yetkazib beriladi bexijolat o'rtoqlar. Narxlar ham yaxshi. Materialini hammasini bir xil materiali. Materiali Xitoy nachos, nachosli. Hozirga rasa yaxshi ketadigan narsa. Yangi yilga qorbobo kombinzonchalar qilingan yangilik, yaxshi narsalar. O'shalarni ko'rsatamiz. Keyin o'tgan safar ko'rsatmagan narsamiz bordi. Barbi o'shalarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Yana eskilik narsalarni ham ko'rsatib sizlarga tanishtirib o'tamiz. Zakazni bera olasiz mana shu Telegram, telefon, Telegram guruhiga obuna bo'linglar. Hammaga rahmat. Bo'lmasam biz videoni boshladik. Tanishtirib o'tib ketaveramiz bo'lmasam. O'rtoqlar, mana buni yangiligimiz bu internetda bu portlatgan narsalar bilan, mana ko'ryapsizlar, uzoqroq qilsak, rasa zo'r, chiroyli narsalar, sifati zo'r. Hozir yangiligimiz mana bu yangiligimiz. Bularni narxini aytamiz. Keyin mana bu narsalarimiz bor, quyoncha, orqasida mana dumchasi bor. Juda chiroyli narsa. Keyin mana Mercedesimiz bor. Mana Mercedes, buni ham ranglari bor, qorasi ham to'q sinisi seriyasi bor, qoraga tortadi. Mana bu bor yangilik. Bu ham rasa internetda yaxshi yuribdi. Mana orqasida yozuvlari bilan rasmlarni qo'yib o'tamiz. Tanish bo'laverasizlar, xudo xolasa. O'rtoqlar bo'lmasa, hozir narxi bilan tanishtiramiz. Qarayla, mana bu narsalarimiz divoygacha, kombinzon zamoglari bor, kapishoni bor, sifatlari zo'r. Razmeri standart shu 1.5 yoshgacha tushadi. Lekin 1.5 yoshgacha? 2 yoshgacha tushar ekan. Razmerlar shunaqa standart 1. 1 yoshdan 2 yosh, 2.5 yoshgacha tushadi. Zakazni bera olasizlar, 2 ta razmer. Xo'sh, bularimiz 1XL, 2XL razmer. Mana ularimiz o'rtoqlar 47 ming so'mdan. Xo'sh, bunimiz 47 ming so'm, mana ko'ryapsizlar. Mana tikuvlari zo'r, pechatlar urilgan, mashina zo'r, o'chmaydi, hech narsa bo'lmaydi, sifati zo'r. Xo'sh, 47 ming so'mligimiz yana, xo'sh, qaysi edi? Mana Barbini bu. Mana rangi. Xo'sh, keyin yana qaysimiz bordi? Yana shapkaligimiz, shapkaligimiz bordi. Ha. Mana shapkaligimiz bor. Eng shu portlatgan narsalar bilan. Bular ham 47 ming so'mdan. Zakazni beraverasizlar, hamma joyga chiqarib beriladi. Mana qizili. Buni ham rangi juda ko'p. Tyomli sinisi ham bor, bundan ham bor, yana boshqa ranglari ham bor. Ha, to'q ko'ki ham bor. Mana to'q ko'ki yana ham chiroyli. O'g'il ballarga, qiz ballarga hammasidan bor. Endi mana qorbobochalarimiz bor. Bu ham o'sha 1 yosh, 1.5 yoshga tushadi. 2 yoshgacha tushar bemalol. Razmerda 2 ta o'rtoqlar. Narxi bularda 39 ming so'mdan. Abiyom ko'p olaman deganlarga telefon qilasizlar, uni gaplashamiz. Xo'sh, mana qorbobomizni ko'ryapsizlar. Juda yaxshi. Bu vishipga anaqangi urilgan, to'kilib, bo'kilib boshqa bo'lmaydi. Mana zarli mana yaltiroq ko'ryapsizlar. Juda sifati zo'r narsalar o'rtoqlar. Endi xo'sh, mana yerdan ko'rsatsak, mana unimiz, mana duvakamiz ham har xil ranglarda bor mana. Bu ham rasa internetda zo'r yurgan narsa. Bular 42 ming so'mdan. Bular 42 ming so'mdan. Xo'sh, ayiqchalarimiz 37 ming so'm ayiqchalar. Keyin mana Mercedesimiz bor. Mana ko'ryapsizlar. Buni ham narxi shunaqa 37 ming so'm. Quyonchamiz bor. Quyonchamiz ham ranglari bor. Hozirgi ko'rsatgan hammasini mana shu ko'rsatib turgan ranglarimiz bor. Bu ham 37 ming so'mdan. Xo'sh, yana nima? Bunimiz ham o'sha 47 ming so'mdagilar. Mana nimamiz bor ekan, hozir ko'rsatamiz. Qaysidan olib. Mana buni ko'ryapsizlar, yonlariga ham vishipga nima urilgan. Mana bunaqangi. Mana yerda qizil nimasi bor, pechati bor. Orqasida ham pechati bor. Bu balachani kiygan holatida juda zo'r turadi. Ekranni qirg'og'iga qo'yib qo'yaman shu rasmlarini ko'rib, bemalol baho bera olasizlar o'zlaring. Xo'sh, yana nimamiz bor ekan? Bag'da o'z paketlar sotilmaydi bu. Mana orqada rulonlar turibdi, rasa ko'p. Mana shundan yana chiqariladi shunaqa narsalar, mahsulotlar. Zakazlar bersalaring, hamma viloyatga dastavkalarimiz bor o'rtoqlar. Mana bag'da o'zi qorbobolarimiz tayyorlanyapti.
tayyor holatlarda. Mana ko'ryapsizlar, juda chiroyli narsalar. O'rtalar kimga kerak bo'lsa zakaz berasizlar. Hamma viloyatga dastavkalarimiz bor. Keyin hozir yana bitta navarajankamiz bor. O'shani ham hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Materiali velurdan. Ularni ham tanishtirib o'tamiz. Bular narxlarini aytib o'tdik. 47 ming so'm, 39 ming so'm, 47 ming so'mdan. Bularimiz 42 ming so'mdan. Bularimiz 37 ming so'mdan bular. Bular ham o'shunaqangina. Mana ularimiz ham 37 ming so'mdan. Ko'p oladiganlarga oz-oz tushib beriladi. Ko'p deganimki, misol 40 ta, 50 ta, 60 ta oladiganlarga, 100 ta, 100 ta oladiganlarga oz-oz tushib beriladi. Telefon qilaverasizlar. Hozirda villor materialidan o'sha navarajdan kamimiz bor, har xil ranglardan bor. Vay, vashi chiroyli bular. Mana villor materialidan mana har xil ranglar bor, pampersligi. Mana bunisi rangi bor. Mana bunisi rangi ham bor, o'rtoqlar. Mana material villor bu 5 talik nabor. Ha, kimnik 5 talikmi? 5 talik nabor bular. Mana ko'ryapsizlar. Narxi ham juda yaxshi bularda. 25 ming so'mdan buni ola olasizlar. Material villor, qo'lqopchasi, pampersi, shapkachasi i kombinzon tugmali ishtonchasi ham bor, ha buni. Ha, ishton bilan kostyum ekan, dvoyka ekan bu mana. Ishton bilan kostyumchasi bor. Zakazni berasizlar. Ranglarni qaranglar, juda chiroyli, yorqin ranglar. Mana bunisi vabshe. Juda ochilgan ekan, ha. Nima deysizlar? Xullas, o'rtoqlar, zakazni beraverasizlar. 25 ming so'mdan mana shular. Navarajonka narsalar o'rtoqlar. Zakazni berasizlar. Hamma viloyatga dastavka bor, yetkazib beriladi. Ekranda mana shu yerda nomer telefon turibdi, bu yerda Telegram turibdi. Telegram guruhiga ham o'tib obuna bo'linglar. Dastavkalarimiz butun respublikaga bor. Va Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiyaga yetkazib berilaveradi. Bemalol abiyomga ishlanaveradi o'rtoqlar. Abiyomchilarga alohida boshqa narx bo'ladi. Abiyomchi o'sha aytganimizdek 50 ta, 60 ta, shu 100 ta oladiganlarga boshqa narx beriladi. Zakazni berasizlar, hamma viloyatga dastavka bor. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarga mana bugun ko'rsatadigan narsalarim shular bo'ldi. Tinch bo'lasizlar.